Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi onajonim. Ko'p o'ylamang, xo'pmi onajonim? Jonim bolam. Ko'p u seni qiynamagan, xo'p? Bolam, qiynama u seni. Unaqa demang onajon. Qiziq gapirasiz. Axir qaysi farzand o'z onasi uchun qiynalar ekan? Menga siz sog' bo'lsangiz bo'ldi onajon. Siz tuzalib ketsangiz bo'ldi. Qo'y onajon, men ham yuragim ezmay. Bo'ldi onajonim. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Alloh bergan dard bo'lam. Shifosini ham beradi. Albatta. Albatta. Dardini bergan shifosini ham beradi. O'ylamang, onajonim. Yig'lama. Xo'p, mana yig'lamadingiz. Siz yig'laganingizga men ham yig'ladim. Bo'ldi. Qizim. Ko'p mamadan ovora bo'lib oilani ham esingdan chiqarib qo'yding bolam. Oilangga qaragin, nevaralarimga qara bolam. Xavotir olmang onajon, hammasi yaxshi. Nevaralaringizdan borib har kuni xabar olib kelaman. Kuyovingizdan ham xabar olaman. Osh ovqatlarni qilib hammasini, kirchirlarni yuvib hammasini joy-joyiga qo'yib kelaman. Onajonim, bilasiz-ku, hammasiga ulguraman. Aday, mana gaplashdik. Ha, oyijon, men kechagina dadajonim bilan gaplashdim. Hammasi yaxshi dedilar. Yaxshi ishlayapman. Sen onangga qaragin deb meni urushban berdilar. Ko'rdingizmi, onajon, sizdan xavotir olib, sizni o'ylayaptilar. Onajonim, he o'zimmi? Siz yig'lamang, xo'p. Hali ko'rasiz, hech nima ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Xudo xolisi. Hammasi ortda qoladi. Yig'lamayman bolam. O'zim onaginam, onajonim. O'zim xush chiroy onajonginam. Labbay. Hozir doktor keldi. Hozir mana shundoq qaray, yoningizga kelaman. Xo'p, onajon. Siz hech nima o'ylamay yoting, xo'p? Hozir kelaman. Xo'p, hozir. Bilasizmi, oyizlarni o't tufaylaridagi tosh olib tashlash uchun operatsiya qildik. Lekin mana hozir 2 oyga yaqin vaqt o'tdi, hali yaxshilanib ketayotgani yo'q. Biz operatsiyadan keyin ham aytgandik, gap faqat o't tufaylidagi toshda emas. Oyizlarni jigarlari siroz bo'lgan. Jigar siroz. Endi sizga to'g'risini aytishim kerak. Kasalxonada ushlaganimizdan foyda yo'q. Nega davolash iloji bo'lmadi? Biz qo'limizdan kelgan hamma narsani qildik. Endi siz oyizlarni uyga olib ketganingiz ma'qul. Yo'q, nega? Oyim hali tuzalmadilar-ku. Nega iloji yo'qmi? Hech bir iloji yo'qmi davolashi? Qolgan vaqtni oyis uydagilar, bolalar, yaqinlari bilan o'tkazganlari ma'qul. Yo'q. Nimalar deyapsiz, doktor? Axir biz sizni eng tajribali shifokor deb shu kasalxonaga olib kelganmiz. O'zingiz olib kelgansiz. Operatsiyadan yaxshi chiqdilar deyman. Bilasizmi, hozir jigarni deyarli yarmi ishdan chiqqan. Albatta, hozir meditsina rivojlanib, har narsaning yo'li bor. Oyizlarning holatlarida birdan bir yo'l jigar ko'chirib o'tkazish kerak. Bunga juda katta mablag' talab etiladi. Qolaversa, bizda unaqa imkoniyat yo'q. Xorijga borish kerak. Xorijga. Axir iloji bor ekan-ku. Agar harakat qilib imkonini topib xorijga olib borsa, onam tuzalib ketadilar, shunaqami? To'g'ri, balkim mablag' ham toparsiz. Lekin vaqt o'tib ketishi mumkin. Shunga men sizga yana bir bor aytaman. Oyizlarni uyga olib keting. Yaqinlarini atrofida bo'lsinlar.
didorga to'yib olinglar. Ayoh, men ana olib boraman. Men xorijga olib boraman. Olib borib operatsiya qildirib qo'ysa ham tuzataman onamni. Qara ko'rasiz, doktor. Rahmat sizga. Rahmat, doktor. Hayır, dadam bir telefon kılışım geri. Dadam. Alo. Assalamu alaikum dadacan, yakışır mısınız? Sorularız yakışır mı? Aleyküm assalam kızım. Hoş, şifakörle ne dişim attı? Dadam. Doktorla oyunca ruhsat verişti. Uyilarga olib ketinglar bo'ldi. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Bundan buyog'iga ushlab tura olmaymiz. Olib ketinglar uyilarga deyishdi. Nima qilamiz endi dedi. Nima qilamiz endi? Bu bilan boshqa nima hech narsa qo'limizdan kelmaydi demoqchimi? Bo'ldi. Yana operatsiya qilsa bo'lar ekanmi? Yana operatsiya qilsa bo'lar ekan, faqat bu yerda emas. Xorijda operatsiya qilinish kerak ekan. Operatsiyalar qimmat bo'ladi. Men bu yerlarda qurilishda ishlab topganim urvog'am bo'lmaydi qizim. O'zi shu paytgacha ancha muncha qarzdor ham bo'lib qoldim qizim. Ha mayli, bir yo'lni toparmiz. Ammo O'zbekistonga qayta qolaman. Voy. Agar siz uyga qaytsangiz, oyimni qanaqa qilib davolatamiz? Qanaqa qilib xorijga olib boramiz? Endi iloji yo'q, nima qilamiz? Ha, bu yerlarda ham ish kamayib ketdi. Oxirgi paytlarda faqat kunimiz o'tishi uchun zo'rg'a pul topyapmiz. Tez orada qaytaman uyga. Voy. Bir yo'lini qilarmiz. Sen oyinga qara. Uyga olib ketish kerak bo'lsa-chi, uyga olib ketavering. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Xo'p. Voy Umida, bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. Mijozlarning ko'pligini. Yaxshimisan? Umida? Ha? Yaxshimisan? Ha, o'rtajon, yaxshiman. Qalay, o'zing charchamayapsanmi? Yaxshi. Oyim kasalxonada deding. Nima bo'ldi? Oying yaxshimi-la? Chiqdilarmi kasalxonadan? Ha, kasalxonadan ruxsat berishdi. Lekin hali ham mazalari yo'q. Hali ham tuzalmadilar onam. Kundan kunga borgan sari tobora og'irlashib ketyaptilar. Biratola jigar o'tkazib qo'yish kerak ekan. Endi nima qilaman? O'rtajon, endi nima qilaman? Ko'nglimga qil ham sig'mayapti. Qatta o'tkazilgan unaqa operatsiya. Har holda o'zim istamas. Xorijda o'tkazilarki. Lekin qaysi xorijiy davlatda? Nech pul? Nima bo'ladi? Hech narsani bilmayman.
Bilganimdan nima naf degan onajon. Unda hech narsa kelmasa. Mana bu ofitsiyatlik qilib topayotgan pulim bilan. Dadamni xorijdan jo'natayotgan pullari bilan. Nima ham qila olmadik. Undan tashqari yig'ib qo'ygan hamma pullarimizni sarflab oldik. Endi nima qilaman? Davolashning iloji bor. Lekin imkonim yo'q, imkonim yo'q. Voy, Umida, siqilma, qo'y yig'lama. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bir tarafda erim. Eringa nima qildi? Nimasini aytasan? Men onamlar bilan shifoxona yurganimda erim mendan uzoqlashdi. Bir kun uyga borsam ketaqo, kemay qo'ya qolsan, siz ham juda ham yaxshi yashayapmiz deysa bo'ladimi? Tushunmadim. Nega? Nima sabab? Bolalarimni sog'indim, sizni sog'indim desam. Bor o'sha onangga qaray qol. Oning bilan ovora bo'lib bizani esdan chiqarib qo'yding dedilar. Ya onangni tanlagin, ya meni tanlagin deb turib oldi. Shifoxonada ruxsat bergandan keyin onam bilan ovora bo'lib qolsam uyimga xat keldi. Qarasam erim ajrashishga arisa yozibdi. Hatto bolalarim ham ko'rsatmayapti. Voy. O'rtoq, yomon bo'pti. Juda yomon bo'pti. Shunaqa payt sen uchunsi bo'lardi-yu ering. Ha, mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Bolalarimni ham ko'rarman. Lekin onam tuzalib ketsalar bo'ldi. Lekin qanaq qilib tuzatib olaman onamni? Bilasanmi, o'rtoq? Men internetda ko'p ko'rganman. Xayriya mablag'lari yig'iladi. Rostdanmi? Albatta, pulga muhtoj bo'lgan insonlarga xayriya qilinadi. Saxiy insonlar juda ko'p. Hozir xayriya e'lonlarini uyushtiradigan jurnalistlar bor. Shularga murojaat qilgan, albatta yordam berishadi, do'konajon. Rostdanmi? Xohlasa, yig'ilgan pulga bemalol xorijga borib, davolantirib olib kelsang bo'ladi oyijoyingni. Ko'nglimda umid uchqunini uyg'otding. Rahmat senga, do'konajon. Unda men boraman. Bugunoq. Yo'q, hoziroq boraman. Bor. Jon do'konajon, o'rnimni bilintirmay turarsan-a? Bir bor, xo'p. Tez kelaman. Samaga manzilni berasan-a? Unda men ketaman. Samani yo'qligimni bilintirmay turasan-a? Xo'p, o'rta. Men ketdim, rahmat do'konajon. Chop, bora qol, o'rta. Tez kelaman. Xo'p, bor. Bora qol. Keling. Mumkinmi? Keling, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshi. O'tiring. Rahmat. Uzr, bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Labi. Siz yoningizga bir iltimos bilan keldim. Xo'p. Men ismim Umida. Onam juda ham og'ir kasaldi. Onamga doktorlar jigar siroz tashxisini qo'yishdi. Bu yerda qo'ldan kelgancha davolatdik. Lekin doktorlarimiz bu yog'iga ilojimiz yo'q deyishdi. Onangizni iloji boricha tezroq xorijga olib borib, operatsiya qilinglar deyishdi. Lekin bunga bizning mablag'imiz yo'q. Dadam shundoq ham chet elda qurilishda ishlaydilar. Men ofitsiant bo'lib ishlayman. Singlim bu narsa tikib pul topadi. Biz hamma yig'gan pullarimizni shifoxonaga onamlarni davolatishga ishlatib bo'ldik.
siz yoningizga kelishimni dugonam maslahat berdi. Qanaqadir ijtimoiy tarmoqlardan hozirgi kunlarda xayriya mablag'lari ochilganmishmi, a? Men sizni tushundim. Bizga bunday muammolar bilan juda ham ko'p murojaat qilishadi va kerakli yordamni olishadi. Hozir yurtimizda qo'li ochiq, saxiy insonlar juda ham ko'p. Sizni onangizni davolash uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali xayriya tashkillashtiramiz. Iloji bormi-ki? Iloji bor albatta. Nomid bo'lmang. Xo'p, faqat bizga onangizni kasallik tashxisi va qaysi davlatda davolatmoqchi bo'lganligingiz va o'sha davlatni shifoxonasini shartnomalar kerak bo'ladi. Eng qizig'i ham shundadi. Chunki men hozir onamlarni qaysi davlatga olib borib davolatishni bilmayman. Yo'l yorug'ini o'zingiz ko'rsatasizmi? Qanday kasallik bilan og'ringanlar? Doktorlarning aytishicha jigar siroz tashxisini qo'yishdi. Jigar? Hozir. Buni qarang. Xudoning o'zi yo'lingizni ochgani shuda. Hozirgina ijtimoiy tarmoqqa bir e'lonni bermoqchi edim. U yerda Hindistondan katta malakali shifokorlar tashrif buyurishi kutilmoqda. 10 kunga yaqin shu yerda bo'lishadi. Aynan onangizni kasalliklar bo'yicha tekshirishadi. Ertadan tekshiruvni boshlashadigan. Ana o'sha yerga boring. Sizga yordam berishadi. Ularni qayerdan topsam bo'ladi? Hozir men sizga raqamini yozib beraman. Faqat kechiktirmasdan murojaat qilasiz. Ha? Mana. Rahmat. Mana shunga qo'ng'iroq qilasiz. Ma'lumotlarni shu yerdan olasiz. Men ungacha xayriya ishlarini tashkillashtirib turaman. Rahmat. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Juda katta yaxshilik qildingiz. Qani endi kelaman. Xo'p. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Ke qizim. Voy dadajonim. Charchamayapsanmi? Rahmat. Yaxshi ham keldingiz dadajon. Vaqtida keldingiz-da. Endi birgalashib bir imkon qilib yo'lni topamiz. Ha, nimasini aytasan qizim? Yetib kelganimga shukrlar qilaman. Xorijda ishlash ham qiyin bo'lib qoldi. Ilgarilari pul topish oson edi. Hozir ancha qiyin bo'lib qoldi. Shuning uchun ham bilgan bo'lsang, shu oxirgi paytlarda sizlarga pul ham jo'nata olmay qoldim. Yo'l kiramga shu chiptaga pulni amallab topganimga shukr qilaman. Asosiysi, siz yonimizdasiz, dadajon. Onajonim ham sizdan rosa ko'p xavotir olardilar. Endi onajonimni ham ko'ngillari xotirjam bo'lib, bu yog'iga o'zlarini sog'liqlarini o'yladilar. Dadajon, jonim. Rahmat. Menga qara. Aytgancha, hali hindistonlik shifokorlar nima deydi? O'zimizning shifokorlar jigar sirrozi tashxisini qo'yishgan edi. Lekin hindistonlik shifokorlarga ko'rsatganimizda ular jigar sirrozi yo'q. Faqat o't pufagi operatsiya qilingan paytda jigarga zarar yetgan bo'lsa kerak deydi. Shuning uchun tavsiya qilingan dorilar ta'sir qilmayotgan ekan. Endi nima qilish kerak ekan? Yana operatsiya qilish kerak deydi. Faqat bu yerda emas. Hindistonda operatsiya qilish kerak. Hindistonda. Ha, chunki bu yerda kerakli uskunalar yo'q ekan. Keyin donor ham topish kerak ekan. Jigarni zararlangan qismini almashtirmasa bo'lmas ekan. Shukrlar Muhammadi boshimizda. Xo'sh, Hindistonga qachon olib borsak bo'lar ekan? Har qachon olib kelaveringlar deydi. Faqat jigar operatsiyasi uchun juda ham katta mablag' kerak ekan. Keyin u yerga borish, o'zga yurtda yashash o'zingiz bilasiz-ku bu yog'ini dadajon.
Bunun nima ekanini ben juda ham yaxshi bilaman. Operatsiyasiga qancha pul to'lashimiz kerak ekan? Bilasizmi dada? 2 marta operatsiya qilinar ekan. Har bitta operatsiyasi 12 ming dollardan ekan. 12 ming. Undan keyin donorlik jigar uchun ham to'lov qilishimiz kerak ekan. Ha. Bu biz uchun juda katta mablag'. Lekin baribir iloji bor ekan dedi. Mayli. Hozir o'ma qizim, yo'lini topamiz. Ha, uyimizni sotamiz. Ama. Onajon, ona. Yo, yotursan. Onajon. Uy sotmay. Onajon. Oy, shuni ham. Onajon, qo'y. Menga qara, uyni sotamiz. Yo, uyni yarimini sotamiz. Yarimini sotamiz. Ana, ko'rdingizmi onajon? Yo, kerak yo'q. Yarmini sotamiz deyaptilar. Ko'chada qolib ketmaymiz onajon. Sizni ham qiynaman. Yo, yo, hech qiynalmading. Sog'lig'ingni o'yla, bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bunaqa uylarni hali nechtasini quramiz. Jon onajon, faqat siz sog' bo'lsangiz bo'ldi, xo'p? O'ylamang, jon onajon, o'ylamang. Ha, aytgancha. Dada, dadajon, onajon bilasizmi? Men bir ish qildim. Xayriya yig'ish uchun jurnalistning yoniga bordim. Jurnalist nima deganini bilasizlarmi? Bo'sh. Jurnalist aytdiki, yurtimizda saxiy odamlar ko'p. Siz ikkilanmasdan onajoningizni bemalol Hindistonga olib boring. Operatsiyalarni boshlaveringlar deyishdi. Biz mana dadajonim uyi sotsalar, yarmini sotsalar, o'sha pulni bersalar, o'sha pul bilan ketamiz. Qolganini jurnalist plastik kartalarimizga tushirib berar ekan. Xudoxolasa ko'ngli ochiq, qo'li ochiq insonlar ko'p yurtimizda. Xudoxolasa o'zimiz ham jim o'tirmaymiz. Albatta. Uncha pul yig'ib qo'yamiz. Albatta, onajon, muhimi siz sog' bo'lsangiz bo'ldi. Siz hali tuzalib ketasiz, ko'rmaga deb o'p ketasiz. Jon onajon, bo'ldi. Bo'ldi, menga qara qizim. Endi onangni uyg'otishga uyg'otib qo'ydik. Ovqatingni tayyorlasang, onangni ovqat yeb turasizlar. Mana qo'shnimiz Sattor aka hali ham hali uy savdosi bilan shug'ullanadi. Mana shularni oldiga bir chiqib keling, har qalay tushunadi-da. Maylimi? Hozir chiqaman. Yaxshi, borib keling. Shu ishlayman bor ekanda qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Tuzumisiz? Xo'p, mablag'lar asta-sekinlik bilan yig'ilyapti. Hozir sizlarni xarajatingiz uchun 20 ming AQSh dollari kerak bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, bizda hozirga qadar 8 ming 9 ming AQSh dollari yig'ildi. Ha, endi biz ham shu uyimizni yarmini sotdik. Ozmuncha pul yig'ildi. Endi sizga yig'ilgan pullarni ham qo'ysak, operatsiyaga yetib qolsa kerak-a qizim? Yo, dada, yetmaydi. Bizani uyimizani yarimini puli 10 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, sizdagi 8 mingni qo'ysak 18 ming bo'ladi. Keyin bizga 27 ming dollar pul kerak. Undan tashqari samolyot chiptasini puli, yana hali mehmonxona xarajatlari bor. Bilasizmi? Qarindosh urug'lar qarab turmas, yordam berishar. Ha, endi qarindosh urug' ham do'stlarimdan deminnat yordamlarini qilishyapti. Endi bu do'stlarim ham qanchasidan qarzlarim ko'payib ketdi. Endi qarz ustiga qarz so'rasam, menimcha berishmaydi. Siz ko'p kuyina bermang. Mana bizni xalqimiz saxovatli, mehr-oqibatli ham. To'g'ri. Mana shu paytgacha shuncha pul yig'ildi. Xudo xolisa xayriya ham to'xtatmay turamiz. Siz hozir ham yig'ilgan pullarni olib ketavering. Agar bizda yana yig'ilib qolsa, sizni hisobingizga tashib beramiz. Rostdanmi? Rostdan. Unda bo'lsin. Tinch, salomatlik bo'lsin. Alloh taolosi. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Voy, ana xolajon, yoqdimi? Qizim, juda ham yoqdi. Yarashdimi? Juda ham. Juda ham yarashdi xolajon. O'zi siz nima kiysiz, hamma kiyimsizga yarashib ketaveradi. Torimasmi? Hamma joy yaxshi turibdimi? Menga qaragin. Labbay. Voy voy, buncha kamtarlik qilasan, buncha kamtarlik qilasan. A o'zi qo'ling gul bo'lsa, menga qara bolam. Kechasi ham ishlaysan, kunduzi ham ishlaysan. Charchamayapsanmi?
Bundoq bir damingni ham olgan bo'lam. Damingni ham olgan. Menga qara. Nabi. Sen o'yin Hindistonga olib ketayotganingni men nima uchun sen o'zingni eshitmaymanda? Men ko'chadagi odamlardan eshitaman. Xola, axir hali olib borishimiz noma'lum edi. Shuning uchun men sizga aytmagan edim. Menga qara. Agar mendan so'rasang, mendan so'rasang, men mutlaqo qarshiman. Mutlaqo qarshiman. Nega? Men o'sha begona yurtlardagi doktorlarga ko'rsatishga o'yinglarni. Meni ham singlim. Nimalar deyapsiz? Axir onajonimni kundan kunga so'lib borayotganlarini uyda olib o'tirib, tomosha qilib o'tirmaymiz-ku. Axir harakat qilishimiz kerak. Onajonim tuzalishlari uchun nimadir qilishimiz kerak-ku. Hindistonlik shifokorlarni bizani shifokorimizdan qayr ortiq ekan. Axir o'zimizani shifokorlar shu narsani bizga tavsiya qilishdi. Endi bu yog'i peshonadan bolam. Xudoni aytgani bo'ladi. Xola, nimalar deyapsiz? Axir siz shu gaplaringizni o'z tug'ishgan singlingiz haqida gapirayotganingizni bilyapsizmi? Menga qaragin. Men sizlarga jabr bo'lmasin deyapman. Sizlarga achinganimdan gapiryapman. Axir o'ziz aytdingiz-ku, Xudoni aytgani bo'ladi deb. Xudoyim, senda harakat, mandan barakat degan. Men harakat qilaveraman xola. Men harakat qilishdan to'xtamayman. Men onamni tuzatishga harakat qilishdan to'xtamayman. Mablag' to'pladik, deylik mayli. A donorni qayerdan topasan bolam? Xola, shifokorlarning aytishi bo'yicha eng yaqin qarindoshlar donorlik qila olar ekan. Men donorlik qilaman. Onangni bemor bo'lib yotgani yetmaganda endi sen ham orqasidan o'sha kasalga giriftor bo'lasanmi? Tavba qildim ey. Gapingni qara. Kerak bo'lsa onam uchun jonimni berishga tayyorman. Hali ko'rasiz xola. Hali ko'rasiz. Xuddi mana shu eshikdan onam o'z oyoqlari bilan shaxdam-shaxdam qadamlar bosib kirib keladilar. Hali ko'rasiz. Hali ko'rasiz. Ana. Oynani ochib qo'ydim. Shamol kelyaptimi? Yaxshi. Rahmat. Endi gap bunda onasi. Hindistonga yo'l chiptasi, u yerda mehmonxona xarajatlari 3 kishiga shu orzcha xarajat qilib qo'yamiz u. Shuning uchun tinchgina 2 kun ketaversin qizing bilan. Sal u yerda bemalol qo'rqmasdan operatsiyani amalga oshirasizlar. Ungacha men bu yerda u kimdan pul topib jo'nastiraman. Shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Adasi. Men oldin ham aytganman. Hozir ham aytaman. Hech qayoqqa bormayman. Men umrim oxirida ko'rardim. Oilam bilan Selam bana vaktim o'tkazmoqchi ben. Onasi, nimalar deyaverasan, vahima qildi. Yo'q, shundan meni mahrum qilmang adasi. Yo'q, mayli qara, onasi, hali sen uzoq yashaysan, voy, hali qancha to'ylar, xursandchilik kunlarimiz bor. Hammasi oldinda. Sen onasi xavotir olmagin, mana xudo xolasi 18 ming dollar pulimiz bor. Ana shu pulni olib, u yerda birinchi operatsiyani o'tkazib turursizlar. İkinci operasyongacha men bu yerda xudo xolasa bu kimdan so'rab harakat qilib pul jo'nataman. Xavotir olmagin. Qo'ying adasi, o'sha pul qizimizni to'yiga olib qo'ya qoling. Sen kerak emas. Pul haqida nimaga sen o'ylaysan? Xotin pul haqida nima o'ylaysan? Sen sog'lig'ingni o'ylagin. Qo'y, pul topiladi. Yoningda tog'da mana ering turibdi, pulda xavotir olmasan. Qo'y. Tuzalolmasam kerak adasi. Nafasingni siqib, tuzalasan, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketasan.
Alo. Kızım, alo, yaxşı mısın? Assalamu alaykum. Ha, oyun yaxşı mı? Operasyondan izan aman çıktı mı? Ha, oyumun ahvalları yaxşı. Operasyon yaxşı oldu. Hazır ciğerinin zararlangan kısmını alıp taşlaştı. Şimdi bir neçe günden keyin ikinci operasyonu kılışarken. Xudoga şükür, xudoga şükür. Allah'a bir hesap şükür olsun. Oyunu bir, oyunu bir avazlarını eşitli, oyunu bir. Ben hazır kasalxona taşkarıstamam. Oyumda mal yaptılar, çıkışları geri. Ha şuna kalmayın, meyli meyli. Doktorla iş kılıp yaxşı karışmadı mı oyunu? Ha, haması yaxşı, Allah'a şükür. Dadacan, bir nefse soramak için. Aha. Kengi operasyonu hem tezgünde bularken, hazır kolumda mablağ cüda hem kem kaldı. İkincisi yetmiydi. Lekin ben doktorlarga pulumuz var deyip durum ben. Madam, kızım şu pul topuş hareketi diyorum ben. Netice bu mu yaptı diyende kızım. Lekin sen havatır olmayken elbette pul buladı. Pul topamam ben. Pul topmasından koymayayım ben. Onun üstüge hali jurnalist vardı ki şu an anca pul yığılıp kaldı. Kelindi otken de. Hazım şu anca barıp kelemem bu mesem. Pul yetip kaldı. Havatır olmayken kızım. Hop hop, salam duk koy. Oyunu salam duk koy. Ha, ya Allah, uzun gibi bir hesap bir yedir. Şükürler bulsun. Kirin. Ye. Assalamu alaikum. Ama gençlisiniz, huzursuz. Gelin, oturun. Yaşı geldiniz mi? Evet, salamatınız huzursuz. Size manca tartışka koyduk ya. Hayır, yok, yine gün o kadar siz. Akır biz, bekar bir jurnalist neymezmiz ki? Şu halkına hizmette de buluyduk diyemiz de. Hayır, tabii, rahmet ilahi. Hatta biz bundan uluğu bulsun. Hiç keserlik görmeyin, sağ salamat bul görün. Allah. Doğru, size şükür. Ha, bu yerden haber var mı? Kızım bugün kongurak kıldı. Operasyonda yağ çıktı. Hanası joyluyken. Biz bundan korsanımız. Rahmet. Bizde ham bu arada biraz mablağı yığılıp kaldı. Yaşayın. Fakat o kadar korkmaz. Burası mı şu? Operasyonun toluğunu kılıştı bugün. Şimdi yığılgen puldan şu 3000 dolar yine kaptı. Yani ikinci operasyonu yine 12 bin dolar gereken değil. Çünkü sizlerden başka nacatımız kalmadı. Olan oradan kusaydı. Bu katta mı bula? Bizde bar yok, bir yarım bin dolar yığılırken kalırız. Ya maki, sağlıklı cihada mı? Tez oradan çakırayım. Yok, kereyim. Hiç kimi çakırmıyor. Şu Rusya'da işini vurup, şu birisinin pul toplamandı. Sağlığımı elime kattım diye. Hem Uzbekistan'ı aldım. Yakışı bu pidarına. Sudan için. Rahmet. Siz havadır amin. Hazır yığılgen pullarını hamasını cönetip durayım. Yeni yığılıp olsa haber veririz. Rahmet. Rahmet. Selamat olayım. Umuzdan neyle işlerinizi ruvacını verip. Bağırın geçen aman kim olsun. Hadırına. Kızına. Allah'a akber. Allah'a. Ben selamat olayım. Yetkeniz kesin.
Alo. Ha kızım, yaxşı mısan? Dada, siz yuborgan pullar plastik kartamga kelib tushdi. Jami 4000 dollardan ortiqroq pulimiz bor hozir. İkinci operasyonu qilishar ekanmi? Qachon boshlanadi o'zi? Ertaga tongda. Unda men ham, oyim ham jarrohlik stolida bo'lamiz. Shuning uchun operatsiya payti biz bilan bog'lana olmaysizlar. Operatsiyadan chiqib o'zim telefon qilaman. Operatsiya o'zi qizim qancha davom etar ekan? Unaqa operatsiyalar nozik bo'ladi ku, dadajon. Shuning uchun hech kim bilmas ekan qancha davom etishini. Ha, uni qizim bu to'lovchi pulimiz yetmaydi-ku. Nima deyapti? To'lovni operatsiyadan keyin qilsa ham bo'lar ekan. Ungacha yana pul topish kerak. Yaxshi, yaxshi. Qizim, bo'lmasa vaqt o'tkazmaylik. Sen operatsiya haqida o'ylagin. Men bir ikkita tanishlarimdan pul so'rab ko'ray, balki pul berib qolishar. Xavotir olmang, xo'pmi? Xo'p, dadajon, xo'p. Xudo xolisa hammasi joyida bo'ladi. Xo'p, xo'p. Masalani Xudoga topshirdim. Sizni yaxshi ko'raman. Qizim, xo'p, salom deb qo'ying oyingga. Xudoyim, o'z panohida asrasin. Soatam 6 soatdan oshib ketdi. Nahotki operatsiya hali ham tugamagan bo'lsa. Uf, hozir Umida qizim aytgandi, juda ham murakkab operatsiya ekan deb. Balkim shuning uchun cho'zilayotgandir. Ish qilib, eson-omon operatsiyadan chiqib olsin. Na biror kishidan bilolsak, u yerda nima bo'layotganini, na o'zimiz tepasida tura olsak. Qilib operatsiyadan eson-omon chiqib olsin. Doktor, please bring my friend. Alo, dadajon. Alo, qizim. Umida. Assalomu alaykum. Odam kutib yurib aqldan ozdi-ku. Yaxshimisan, qizim? Bu operatsiya yaxshi o'tdimi? Ha, dadajon, Allohga shukr. Hammasi yaxshi. Oyim ham yaxshilar. Men ham yaxshiman, xavotir olmang, dadajon. Hammasi yaxshi o'tdi. Yo'q, hammasi yaxshi deyishdi.
Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Tez orada oyimlar oyoq qotirib ketadilar. Hozir reanimatsiyadalar. O'zing ahvoling yaxshimi ishqilib? Yaxshi yuribsanmi? Ha, dadajon. Rahmat, men yaxshiman. Men ancha yaxshiligim uchun shifokorlar meni boshqa palataga olib o'tishdi. Hozir yaxshiman, ancha o'zimga keldim. O'zimga kelib oq sizga telefon qildim. Dada, pul nima bo'ldi? Hozir bo'lib o'tgan operatsiyaga 12 ming dollar pul to'lashimiz kerak. Men operatsiyaga kirib ketishimizdan oldin ha, pulimiz tayyor deb kirib ketgandim. Endi bu yog'i nima bo'ladi bilmayman. O'zingiz yaxshimisiz dadajon? Xavotir olib zerikib qolmadingizmi? Ko'nglim endi taskin topdi. Shuncha vaqt ichida o'zimni qo'yib joy topolmay yurgandim. Yuragim qinidan chiqib ketay dedi qizim. Bilasanmi qizim, to'lov masalasiga kelsak hali biror imkon topilmadi. Yaqinda bir uyni ta'mirlab bergandim. Lekin buning uchun oladigan xizmat haqim u qadar Dadajon, jurnalistga bir uchrashib ko'ring iltimos. Balki pul yig'ilib qolgandir. Xo'pmi? Harakat qiling. Jurnalist yigit bilan gaplashdi. Mablag' sekin-sekin yig'ilayotgan ekan. Lekin hali sizlarga jo'natgudek darajada emas ekan. Hozircha ustachilikdan Xo'p. Topganingizni yuboravering, xo'p, dadajon. Xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling. Ha, shunday. Yuboraman. Unday bo'lsa, sen ham telefonda ko'p gaplashib, o'zingni to'laqtirma, qizim. Xo'p. Dam ol, keyinroq yana gaplasharmiz. Mayli, salom et o'yinga. Ey xudo, nima degan odam bo'ldi. Kim? Singlim, O'zbekistondanmisiz? Oy, siz ham o'zbekmisiz? Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Oy. Men ham O'zbekistondanman. Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Sizga o'xshab davolangani kelganman. Ha, sizga o'xshab deng. Men onamlar bilan kelganman. Onamlarning jigarlarini yarmi qurigan ekan. Shunga men jigarim yarmini berish uchun keldim. Jigarchilikding? O'tib ketayotganda telefonda gaplashayotganingizni eshitib qoldim. Ha. Operatsiyaga to'la qilish uchun xayriya jamg'armasini tashkil qilgan ekansizlar. Ha. Ancha qimmat bo'lar ekan. Shunga yarmisi keldi. Hali yarmisi kelib tushmadi. Shunga telefondan gaplashib yotdim. Nima sizda ham mablag' yetmayaptimi? Yo'q. Menda hammasi joyida. Men kelganimga ancha bo'ldi bu yerga. 1-2 kundan keyin uyimga javob beradi. O'sha jamg'armalarga men ham o'zimni ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shsam degandim. Voy. Qandoq bo'lar ekan. Axir o'zingiz ham begona yurtlarda davolanayotgan bo'lsangiz. Menga mana shu plastik kartangizda raqamini bersangiz. Jamg'armalarga men ham ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shsam degandim. Voy. Qandoq bo'lar ekan. Xo'p. Rahmat. Keling, shuni rasmga tushirib olsam. Bo'ldi. Rahmat. Ilohim, tezroq tuzalib ketinglar. Onangiz bilan birgalikda vatanimizga tezroq qaytinglar. Yaxshi yetib oling. Sog' bo'ling. Rahmat. Mayli, xo'p. Yaxshi yetib oling. Salomat bo'linglar. Ha.
Ay Allah'ım. Ay kanda yakışı insanlar. Sahi insanlar var. Alo. Ha Tohur. Aleyküm assalam. Yakışı mısın? Hazır mısın gibi de rakamını taşlayamandı. Firmadan 12 bin dolar taşla var gün. Hazır da uzun. Aha. İlacı bu ise tez rahat. Hop. Rahmet. Rahmet. Karim aka. Kim? Hozir. Hoy Karim aka. Kim? Ya assalomu alaykum. Keling, keling. Ya, jurnalist bo'lam, yaxshimisiz? Rahmat. O'z yaxshimiz Karim aka. Rahmat, rahmat. Sizmisiz? Tinchmisiz? Yaxshimi? Qanaqa shomon o'chirdi? Yaxshi yursizmi-siz? Alloh qo'ysin. Ya borizlik ki bunu zor olsun, bereket yapayım. Allah görüyorsunuz kesin. Bu mekmallığa bir piyalı çayız var mı kendine? Elbette, sizi mekmalımız geldi ki, sizi şarafatınız bilen, sahavatlı insanların şarafatı bilen ki, hatırın, bir şey çet elde, karayın, operasyonlardan çıkıp, hazır şifa tapıp, bir şey de yatıptı. Bu da halası kip kaladı, yakın külledi. Kanı kirin. Ya umriye zor olsun. Kendime ki, bu çet elli mekmallığa bir piyalı çayız var mı? Çet elli mekmallı? Aha. Mayli mayli shu mehmonlarimdan kelasiz u kirg'iz mayli chaqiring chaqiring ayo misik kutib oling ya mayli mayli chaqiring chaqiring qani keling ya meni jonim mayli ke jonim mayli qarang aka onasi voy ko'zlarimga ishonmayman yaxshi bo'lib ketdingmi xotin salomatsiz xudoga nolalarim yetib boribdi qara biz emasmiz Xudoga shukr. Salomat bo'l. Tuzalganing rost bo'lsin. Voy qizim, sen yaxshimisan? Yaxshimisiz. Sanchi. 10 ta o'g'il unini bo'lsasan, bilasanmi qizim? Voy. 5 bo'l xolsangiz. Onlarni qara. Ana. Valaykumsalom. Yaxshimisiz? Qani, marhamat, kiring. Qani, qani, qani. Ay, endi tuzalib ketdi. Onasi o'zingni kasalga solmagin. Yoshar ketganingni qara. Qani yur. Qani yur. Ye Allah'a şükür. Uylarınca kış kepsen enelik gitti. Uylarınca kış kepsen. Pütat ben. Ha bir ağı indi. Yaşı mı pütat indi bana? Men uşa sahi insani kimligini ham. Hazır kayır deyikkenini ham bilmeyman. Hayat ingizde her kadamda ham anduklar buluşu mümkün. Ve umur ingiz rengsiz koruna başlaydı. Ama mana shunday mehr muruvvatli, go'zal xulqli, iymonli insonlar bor ekan, hayot turli ranglarda jilolanishda davom etaveradi. Hech qachon
نام